davron meni o'tkardi saru samondan. Oyirdi meni bir yo'li xonumondan. Gah boshima toj, gah baloyi ta'na, nelarki boshimga kelmadi davrondan. Bobur dilbar shaxs, uyg'onish davri hukmdorining haqiqiy namunasidir. U mard va tadbirkor odam bo'lgan. Bobur o'ta madaniyatli va jozibali insonlar orasida eng yetuk insonlardan biri edi. U mazhabparastlik kabi cheklanishdan va mutaassiblikdan yiroq edi. Bobur san'at va ayniqsa adabiyotni sevardi. Javaharlal Neru. Bobur so'zining ma'nosiga kelsak, Bobur fors tilidan olingan bo'lib, Babr sher, bars, yo'lbars ma'nolarini bildiradi. Bu nom jang jadallarda g'oliblikka erishgan jasoratli ma'nosini ham anglatadi. Zahiriddin Muhammad Bobur 1483-yilning 14-fevralida Andijonda tug'ilgan. Otasi tarafidan Sohibqiron Amir Temurga 5-chi, onasi tarafidan Chingizxonga 12-chi avlod bo'lmish Yunusxonning nevarasidir. Bobur serqirra iste'dod sohibi, buyuk shoir va adib, shoh va sarkarda, ixtirochi va olim edi. Otasining falokatli vafotidan keyin 12 yoshida taxtga o'tirdi. Zahiriddin Muhammad Bobur Afg'onistonda davlat tuzdi. 1526-yili Hindistonni egalladi. Boburiylar sulolasi 332 yil Hindistonni boshqardi. Bobur 20 yoshida alifbo, xatti boburiyni ixtiro qildi. Bu amalda o'zbek tilining yangi alifbosi edi. Umr bo'yi go'zal va ta'sirchan, darchil she'rlar bitdi. O'zi yashagan murakkab va talatob zamonasi ta'rifi aks etgan Boburnoma asarini yozdi. Boburnoma hozirgi O'zbekiston, Afg'oniston, Pokiston va Hindiston haqida hikoya qiluvchi eng buyuk ishonchli manba sifatida asrlar mobaynida jahon ahlini o'ziga jalb etib kelmoqda. Zahiriddin Muhammad Bobur 1530-yilning 26-dekabrida 47 yoshida Hindistonning Agra shahrida vafot etgan. 1539-yili uning xoki vasiyatiga binoan Afg'onistonning Qobul shahriga olib kelingan. Ko'ngli tilagan murodiga yetsa kishi, yo barcha murodlarni tark etsa kishi, bu ikkisi muyassar bo'lmasa olamda, boshini olib bir sorig'a ketsa kishi.